assalomu alaykum bugungi videomizda uy sharoitida yuzni kosmetologsiz o'zimiz osongina e, botoks qilishni o'rganamiz bu ajinlar uchun yuzni taranglashtiruvchi ayniqsa ko'z yonidagi ko'z atrofdagi ajinlarni tortadi bizga albatta guruch uni ham kerak bo'ladi va ozroq e, kefir kerak bo'ladi Kefir bo'lmasa smetana ham bo'laveradi bu juda cü, ham yuzni tortib peshonadagi ko'zni atrofidagi ajinlarni tortadi osongina kosmetologsiz o'zimiz uy sharoitida yuzimizni botoks qilamiz ikki choy qoshiqda bizga kartoshkali kraxmal kerak bo'ladi bu hamma magazinlarda sotiladi produkta magazinlarda bor va arzon turadi guruch uni ham hamma produkta magazinlarda bor yo'q bo'lsa uy sharoitida o'zingiz guruchni maydalab un holatiga keltirishingiz mumkin endi esa ozroq suv quydim bir ikki sekund mikrovolnovkada aylantirib olamiz kimda mikrovolnovka bo'lmasa iliq suv quysangiz ham bo'ladi endi esa ko'rganingizdek xuddi shunaqa bo'lib quyuq shaklda bo'lib qoldi bu yuzimizni tortadi va ajinlardan xolos qilishga juda ham yaxshi yordam beradi mikrovolnovkada bir ikki sekunddan ko'p qo'ymanglar chunki juda yam quyuq bo'lib ketadi yuzga surtish qiyin bo'ladi endi esa bir choy qoshiqda guruch uni qo'shamiz guruch uni yana yuzni oqartirishga juda yam yaxshi yordam beradi men doim niqoblarimga albatta guruch un solaman yuzga juda ham foydasi bor guruch unini yaxshilab aralashtirib olamiz ko'rganingizdek xuddi kley shaklida bo'lib qoldi yuzni judayam tortadi o'zingiz ishlatib ko'rsangiz foydalanib ko'rsangiz guvohi bo'lasiz endi esa ozroq kefir solamiz uyda uyutilgan qatiq bo'lsa ham bo'laveradi yaxshilab aralashtirib olamiz Buni qopni yuzimizga surtishdan oldin yuzimiz tozalangan yuvilgan bo'lishi kerak bir haftada 2 marta surtsak ham bo'ladi sizlarga o'zimga surtib ko'rsatib beraman har doim kommentariyda so'rashadi nega o'zingizga surtib ko'rsatmaysiz deb o'zimni qanday noqulay his qilaman to'g'risi bu safar sizlarga o'zimga surtib ko'rsatib beraman yaxshilab aralashish kerak endi esa toza yuvilgan yuzimizga niqobimizni surtib olamiz niqobimizni yuzga surtgandan keyin yuzimizga yigirma daqiqa turishi kerak bu niqobni surtgandan keyin teringiz tortiladi unda biz gapirishimiz kulishimiz umuman mumkin emas gapirishni kulishni ham iloji bo'lmaydi chunki yuziz terisi tarang tortilgan bo'ladi peshonadagi ajinlarni ketkazishga juda yaxshi yordam beradi endi esa surtdim qurigan holatini ham ko'rsatib beraman mana quridi ko'rganingizdek e hech qanday gapirish kulishni iloji yo'q teri tortilgan tarang bo'lib turibdi endi esa sizlarga yuvib va undan keyin питательный krem qanaqa krem ishlataman sizlarga ko'rsatib beraman yuzimni yuvdim ko'rganingizdek yuzimni silliq qildi ko'rganingizdek tiniq qiladi men doim oqartiruvchi дневной krem ishlataman kunduz kunlari bu ashan magazinlarda bor oqartiruvchi krem 100 rublmi shunaqa turadi endi esa bu niqobni surtib bölgenimiz, yuv bo'lganimizdan keyin питательный krem surtib olamiz sizlarga ajinlar uchun yuzni massaj qilishni ham qisqacha ko'rsatib bermoqchiman doim men kechqurun uxlashdan oldin qo'limga krem yoki vazelin yog'i surtib ozgina massaj qilaman suko'zingizni tagini quloqqa qarab sekin barmoqlar bilan massaj qilasiz ajinlarni tarqalishiga yordam beradi ayniqsa qoshni o'rtasiga chiziq tushib qoladi menda oldin bor edi chiziq hozir yo'q chunki har kuni men massaj qilaman xuddi shu holatda quloqqa qarab sochingizga qarab massaj qilishingiz kerak bo'ladi burun atrofida chiziq tushib qolganda ham xuddi shu ko'rinishda kechqurun uxlashdan oldin o'n o'n besh minut o'zimizga vaqt ajratib yuzimizni massaj qilib tursak ajinlarimiz tarqaladi va ajinlardan xolos bo'lishga judayam yaxshi yordam beradi doim o'zizga e'tibor berib ko'zimiz ustidagi terisi ko'zimiz ustiga tushib qoladi ba'zilarda uning uchun ham har kuni kechqurun ko'zimiz ustini barmoqlarimiz bilan chekkaga qarab massaj qilib tursak bo'ladi u ham ajinlarni juda ham yaxshi yordam beradi o'ylaymanki bu videomiz sizlarga foydali bo'ladi videomiz yoqqan bo'lsa kanalimizga obuna bo'ling komentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiring keyingi videoda ko'rishguncha hammaga xayr sog' bo'linglar